بسم الله الرحمن الرحيم مهربان ve rahimli yaratıcımız Allah subhanahu ve taala'ya hamdü sanalar ve maktav alkışlar bulsun. Közümüzün nuru, kalbimizin sururu, suyukli peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavatü salamlar ve durudu şerifler bulsun. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz üstazlar ve muhterem talebeler. Allah gerçeksiz hamdü sanalar bulsun ki mana Hicri 1439 yılının 3. ayı Rabi'ul Avval ayıda turumuz. Bu günlerge sağlık salametlik bilen, tinçlik hatırcamlik bilen, afiyet bilen yetip gelgenimiz için Allah'a fazlu kerem sahibi bulgen yaratucumuzge çeksiz hamdü sanalar edemiz. Azizler, hammamızge malum mana şu İmam Buxoriy nomidagi Toshkent İslam İnstitutu Jonajon Oliy Ma'hadimizda ko'p yillardan beri har yili muborak Rabiul Avval oyi kirib kelishi munosabati bilan bu oy sirat fani oyligi deb e'lon qilinadi. Va bu oyning sharofati ila talabalar aro sirat musobaqasi tashkil etiladi. Mana bu yil Allohga hamdu sanolar bo'lsinki yanada ko'tarinki kayfiyat bilan boshqacha bir ruh bilan yanada xursandchilik bilan ajoyib tayyorgarlik yuqori darajadagi tashkiliy ishlar bilan bu musobaqani mana boshlab turibmiz. Va bu yilgi musobaqamizning oldingi o'tgan yillardan alohida bir farqi bugungi musobaqa internet orqali onlayn tarzida mubosharatan to'g'ridan-to'g'ri olib berib turilibdi. Azizlar, musobaqamizni Qur'oni Karim tilovati bilan boshlasak, nur ustiga nur bo'ladi. Bugungi musobaqadan oldin Qur'on tilovatini qilib berish uchun 27-chi Respublika qorilar musobaqasining g'olibi ma'hadimizning talabasi Abdulaziz qoridan iltimos qilamiz, Qur'on tilovat qilib bersalar. Marhamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم
خاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعل كلنا حجة يا رب العالمين پروردگارا اشبو قولنگن آیت کریمالردن حاصل بولغن سواب سواراتلرنه هممالرمزن شفاعتگاهمز پیغمبرمز محمد مصطفى صلی الله علیه وسلم جمیع ازواج متحرات آنالرمز جمیع صحابه اکرملر تبع تابین برش مومن و مومنر روحانیت در حدایه ایلدیک من بو رماز ربیع الاول مبارک ربیع الاول ده بزلردن امودوار برش مومن و مومنر نین روحانیت در بخشیده ایلدیک اللهم لر روحانیت شاهد قبرلر منور قیلن اللهم من بو طلبلرمز ارتسته بولیدگن بو مسابقانه هممالرمش فایدالی بر فیزده برکتلی اوچن اللهم ازین نصیب قیلن اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمین بگنگی مسابقمزنگ مبزوسی رسول الله صلی الله علیه وسلم بیوک خلق صاحبه deb nomlanadi. Musobaqa 3-kurs talabalari aro uyushtirilgan. Musobaqamiz 4 shartdan iborat bo'lib, birinchi sharti Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga maktub yozish. Buni o'sha guruh talabalaridan biri o'zi yozgan bo'lishi kerak. Ikkinchi shart Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarini sanash deb nomlanadi. Demak, buning uchun har bir guruhdan bittadan ishtirokchi chiqib, mana qator bo'lib turadilar va ular galma-galdan payg'ambarimizning bir sunnatlarini aytadilar. Tartib bilan aytadilar. Takror bo'lmasligi kerak va agar 5 soniyani ichida ayta olmasa, u o'yinni, demak, o'sha davrani tark etadi. 3-chi shart qisqa savol-javoblar deb nomlanadi. Bu an'anaviy shart doim. Demak, biz savollar tayyorlab kelganmiz. Har bir ishtirokchiga 10 tadan savol tayyorlab kelganmiz biletlar asosida.
biletlarni yoyib qo'yamiz teskari qilib. O'shani har bir ishtirokchi kelib tanlaydi. O'sha tanlagan biletdagi savollarni beramiz, ular javob berishadi. 5 ballik mezonda. Bu degani 5 ballgacha to'liq javob bersa 5 ball, chala bo'lsa 4, 3, 2, 1, agar umuman javob bera olmasa 0 qo'yiladi. 4-chi oxirgi shart bu badiiy qism deb nomlanadi. Hozir har bir guruhdan bittadan ishtirokchini iltimos qilamiz davraga chiqishsa-da. Mana kotibimizni oldlarida o'sha qur'a qog'ozlari turibdi, shuni bittadan olsaydi. Marhamat. Xo'p, birinchi raqam nechinchi guruh? Xo'p, birinchi raqam 3B, ikkinchi raqam 3G, 3-chi raqam 3D, 4-chi raqam 3A. Marhamat, joylarni egallanglar. Demak, hozir birinchi shart bo'yicha 3B guruh ishtirokchisini davraga taklif etamiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Olamlarga rahmat qilib yuborilgan Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga maktub. Ey dunyo va oxiratdagi sevikligim. Oxir zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Bugun muborak tavalludingizga hijriy hisobda 1492 yil to'libdi. Ushbu munosabat bilan sizni qalban sevgan, qattiq sog'ingan ummatlaringiz dunyoning turli burchaklarida muborak mavlidingizni bayram sifatida nishonlashmoqdalar. Zero ular sizning sahobalaringizga qarata sizlar mening ashoblarimsiz. Meni ko'rmay turib menga iymon keltiradigan birodarlarimni sog'indim degan muborak so'zlaringizni dillarida mangu asrab keladilar. Shu ma'noda men ham sizga bo'lgan muhabbatimning kichik ifodasi o'laroq ushbu maktubni yo'llamoqdaman. Shoyat men ham qiyomat kuni sizning birodarlaringiz, ummatlaringiz safida bo'lsam. Ey Allohning rasuli Habibim Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Ma'hadimizda o'tilayotgan sirat darslarida siz haqingizda o'qirkanman. Sizni har doimgidanda yorqinroq taniy boshladim. Biz ummatlaringizga bo'lgan yuksak muhabbatingizni har doimgidanda kuchliroq his qila boshladim. Siz Alloh taoloning risolatini insoniyatga yetkazish yo'lida butun boridan voz kechgan. Mushriklar tomonidan qilingan zulm va aziyatlarga sabr qilib, evaziga esa ularning haqqiga faqat hidoyat so'rab duo qilgan Habibimiz Muhammad alayhissalomsiz. Siz Alloh taoloning amri bilan Jabroil alayhissalom huzuringizga kelib, bir qalbda ikki muhabbat bo'lmaydi. Yo o'g'ringizni yoki ummatingizni tanlang deganda ummatimni tanladim deya biz uchun hatto jigar porangizdan suyukli o'g'lingizdan voz kechgan Habibimiz Muhammad alayhissalomsiz. Siz jon taslim qilayotgan holatingizda ham og'riqlar muborak jismingizni qiynayotganda ham o'zingizni emas bizni qayg'urib ey voh namozga ehtiyot bo'ling, namozga e'tiborli bo'ling. Ummatim deya jon bergan Habibimiz Muhammad alayhissalomsiz. Nahot shundan keyin ham qalblar titramasa, nahot shundan keyin ham ko'zlar yoshlanmasa, nahot shundan keyin ham insoniyat sizni sevmasa. Axir mana shundan keyin ham qanday qilib sizni sog'inmaylik? Biz sizni juda ham sog'indik, yo Rasululloh. Siratingizni o'rganishda davom etarkanman, Makkada sizga ergashgan musulmonlarga qirinayotgan zulmlarga chidolmay, yordam so'rab Toifga borganingiz haqida o'qidim.
Toifliklar esa sizni qabul qilish o'rniga masxara qilib, yosh bolalari sizga toshlar uloqtirib haydashdi. Bu otilgan toshlarning har biri mening yuragimga tegdi, yo Rasululloh. O'sha onda to'xtanglar, axir bu zot Rasululloh bu uloqtirmanglar deya sizni jismi joni bilan himoya qilishga urinayotgan kulingiz Said ibn Horisa men bo'lib qolsam qaniydi. Oh jangi, siz musulmon kamonchilarga nima bo'lganda ham o'rningizdan jilmang deya qattiq tayinlagan edingiz. Ammo ular dushman hiylasiga aldanib o'z o'rinlarini tark etdilar. Oqibatda esa sizga itoatsizlik qilgani uchun musulmonlar mag'lubiyatga uchradilar. Sizning birgina amringizga itoat qilmaslik qandoq ham ayanchli natijalarga olib keldi. Qancha musulmonlar shahid qilindi. Hatto sizning muborak boshingizga jarohat yetkazildi. O'sha onda sizni mushriklardan kamon bilan himoya qilayotgan Sa'd ibn Abu Waqqosga qanchalar havas qilayotganimni bilsangiz edi. Chunki siz unga qarata otam va onam senga fido bo'lsin, ot ey Sa'd degan edingiz. O'sha onda sizni himoya qilish uchun bir o'zi 7 kishiga qarshi olishgan Talhaga sizni so'nggi nafaslariga qadar himoya qilib shahid bo'lgan 7 ansoriy sahobalaringizga qanchalar havas qilganimni bilsangiz edi. Hech bo'lmaganda o'sha onda yoningizda turib yuzingizdagi qonni artib tashlayasam qaniydi yo Rasululloh. Yazid ibn Bobomusdan rivoyat qilinadi, u kishi aytadilar: Hazrati Oyisha roziyallohu anhaning huzurlariga kirdik. U zotdan: "Ey mu'minlarning onasi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huquqlari qandoq edi?" deb so'radik. Oyisha roziyallohu anha: "U zot alayhi salomning huquqlari Qur'on edi." Mu'minun surasini o'qiganmisiz? "Qul aflahal mu'minundan boshlab o'qing" dedilar. Men o'qiy boshladim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة والذين هم لفروجهم حافظون صدق الله العظيم من شو يرجعوا بيانمدا عائشة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم نين قلقلار منشن بقيد دي جواب بردلار عجبا naqadar yuksak va beqiyos huquq sohibisiz yo Rasululloh. Sizning bunchalar go'zal axloqingizga qarab biz sizning shariatingizni insonlarga to'g'ri yetkazib beruvchi vorisingiz bo'larmikimiz? Hech bo'lmaganda sizning sunnatingizga izma-iz ergashib yuruvchi chin ummatingiz bo'larmikimiz degan qo'rquv qalbimga titroq soradi. Maktubim so'ngida sizga avvalo o'z nomimdan, qolaversa butun ummatingiz nomidan salovat va salom yo'llab qolaman. Assolatu vassalamu alayka ya Rasululloh. Ikkinchi guruh ishtirokchimiz, demak, G guruh ishtirokchisi, davraga marhamat. Habibimga maktub. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Rasululloh, siz bir so'zingizda meni ko'rmasdan menga iymon keltirib, meni sevgan birodarlarimga salomlar bo'lsin degan edingiz. Sizni ko'rmay turib, risolatingizga iymon keltirgan, jamolingiz shavqida qalbi yongan, mahobatingiz qoshida qaddi bukilgan bu ummatlaringiz nomidan sizga va alaykum assalom derman. Ey ikki jahon sultoni,
ey Yusufning go'zalligiga, Ayyubning sabriga noil bo'lgan rasulim, sizga salot va salomlarimiz bo'lsin. Ey dunyoyu oxiratda eng maqbul zot, siz shunday buyuksizki, sizni ta'riflash uchun aqlim, tilimga hukm qila olmas. Zero siz tasavvurlarga sig'maysiz. Bashariyat tarixida siz yashagan palla haqli ravishda saodat asri deb ataldi va sizning ketishingiz bilan u davr ham tugab bitdi. Mana sizsiz yana uzun zamonlar o'tdi. Ushbu satrlarni men sizga oxir zamonlardan yozmoqdaman. Biz sizni ko'rish lazzatini tota olmagan bechoralardanmiz. Ammo vasfingizni o'qish, tinglash sizni yod etishning o'zi yoqib butun vujudimizni yashnatib yuboradi ya Rasululloh. Sizning jumla olamning saodati va salomatligi uchun to'kkan ko'z yoshlaringiz bugun bizning ham ko'zimizni yoshlatmoqda. Toifda zolimlar muborak oyoqlaringizdan oqizgan qon yuragimizdan sizib chiqayotgandek. Nurafshon yuzingizdan to'kilgan qon bag'rimizga oqdi. Qaniydi siz bilan birga yashash nasib bo'lganida. Taqdir ekan, biz sizdan judayam olis bir zamonda dunyoga keldik, Habibim. Ha, jahon bizni sizsiz qarshi oldi. Endi sizga bo'lgan sog'inch hissi ichimizni yoqmoqda, kuydirib kul ado qilmoqda. Qalbimiz sizning go'zal axloqingiz ila yo'g'rilgan iliq tabassumingizga mushtoq. Ruhimiz istirobda, siz ila topiladigan xotirjamlik va xursandchilikka muhtoj. Biz buni har joydan qidirdik, lekin topa olmadik ya Habibim. Allohga qasamki, biz ham sizni najjor o'g'illari kabi judayam qattiq sevamiz ya Rasululloh. Qalbimiz sizning muhabbatingizdan tosh yemish, sevgingiz dilimizda barhayot. Tan olamiz, amalda o'ta noqismiz, ammo ismingizni eslaganimizda ich-ichimiz titrab ketadi, ko'zlarimizga yosh qalqiydi. Ya Nabiyulloh, bilamizki, siz bir umr bizni deb yashadingiz. Me'roj kunida koinotni sayr etib, hatto jannat va do'zaxlarni ko'rgan paytingizda ham bizni esladingiz. Ummatim deya yig'ladingiz. So'nggi nafasingizgacha biz haqimizda qayg'urdingiz. Allohga qasamki, ummatingiz ham sizni unutmadi ya Rasululloh. Sizni tanidik va sizga iymon keltirdik. Ilohim, sizni hargiz unutmaslik bizga nasib etsin. Tongda qiyomat dahshati mavjudganda bizni ummatim deng ya Rasululloh, ummatim deng. Nabiralaringiz jannat rayhonlari bo'lmuş Hasan va Husayn yo'qolib qolganida ularni o'zingiz qidirgan edingiz. Kavsar suvingiz oldida tumonat odam yig'ilganda biz faqir ummatlaringizni ham xuddi o'shanday qidiring yo Habibim. Alloh biladiki, biz ham sizni ular kabi qattiq sevamiz. Zotan siz bizning dindagi odamisiz. Bu dunyoga qaytib kelmasligingizni juda yaxshi bilsak ham, yuragimiz sizni kutmoqda, siz tomon intiqib ketmoqda. Hech yo'q ro'yolarimizda bo'lsa ham, bir tashrif buyursangiz bizga yuvanch bo'lardi. Qani endi bir bor bo'lsa-da muborak chehrangizni ko'rsak, shuning o'zi biz uchun jannat emasmi? Ya Rasululloh, faras qilaylik. Siz agar bugun hayotimizga tashrif buyursangiz, bizning siz haqingizda zavq va shavq bilan suhbat qurayotganimizga, nomingizni jo'shib tilga olib, sizga salovat aytayotganimizga, bizga nega ular mening birodarlarim deya ta'rif etganingizni bir-birimizga tushuntirayotganimizga guvoh bo'lardingiz. Agar bugun oramizda bo'lganingizda, yosh sahobalaringiz singari siz uchun butun borlig'ini bag'ishlab, ilmu amalda mustahkam bo'lgan navqiron ummatlaringizni ko'rardingiz. Agar bugun oramizda bo'lganingizda, sizni maqtab, nashid aytayotgan, sizning ziyoratingizni yaxshiroq o'rganish maqsadida musobaqalar o'tkazayotgan ummatlaringizni ko'rib, ko'zingiz quvonadi yo Habibim. Mana hozir ham xuddi shunday musobaqalardan birida turibmiz.
Bugun ham sizning yo'lingiz eng to'g'ri, eng yorug' yo'l ekanini dunyoga ko'rsata olayotgan izdoshlaringiz bor. Qanday ham baxtlimizki, bizga jon tomirimizdan da yaqin Robbimiz bor va sizdek mushkil shafoatchi nabiyimiz bor, ya Rasululloh. Siz ummatingizga oshiq bo'ldingiz, ummatingiz ham sizga oshiq bo'ldi. Naqadar oliy muhabbat. Siz oxir zamon ummatlaringizni nazarda tutib, men ahboblarimni sog'indim deb edingiz. Biz ham ahboblaringizga safiya qo'shila oldikmikin? Sizga munosib ummat bo'la oldikmikin, ya Alloh, o'zing karam et. Ya Rasululloh, bu maktubni men o'zim bilan zamondosh bo'lgan barcha ummatlaringiz nomidan qabul qiling. Oxirgi ma'zur tuting, didor mahsharda inshaalloh. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا رسول الله. Bugun sizga ushbu maktubni bitar ekanman. Hayolimda sizning nurli siymoyingiz, qalbim siz tomon tarbimoqda. Ya Rasululloh, dunyosizdek omonatdor zotni ko'rdim-u, dunyosizdek xushbo'y kechirimli zotni ko'rdim-u. Hayotida biror bor o'zi uchun intiqom olmagan sizdek oliy janob zotni ko'rdim-u. Dunyo yuzlariga bo'yra botgan sizdek hukmronni ko'rdim-u. Yo'q, yo'q. Men sizni dunyo podshohlari bilan tenglashtirmoqchi emasman. Siz Masjidil Aqsoda barcha payg'ambarlarga imomlik qilgan zotsiz, ya Rasululloh. Siz Sidratul Muntahada farishtalarning eng ulug'i Jibril alayhissalom men u yog'iga o'ta olmayman deb yo'l ko'rsatgan zotsiz, ya Rasululloh. Siz olamlarning yaratilishi uchun sabab bo'lgan zotsiz, ya Rasululloh. Siz farzandlarni ko'mgan jaholat botqog'iga tamom botgan zotlarni insoniyatning eng afzallari qildingiz, ya Rasululloh. Ular oliygohda o'qishmadi, balki sizning ta'limingizni oldilar. Muhammadiya madrasasida talaba bo'ldilar, ya Rasululloh. Ular sizni shu qadar sevishdiki, siz tog'dan tashlashga buyursangiz, tog'dan tashlaymiz deydigan darajaga yetishdi, ya Rasululloh. Ular sizni shu qadar sevishdiki, jannatning go'zalligiga unda sizning borligingiz kifoya deydigan darajaga yetishdi, ya Rasululloh. Siz ularni shu qadar buyuk qilib tarbiyaladingizki, hayvonot va koinot ham ularga bo'ysindi, ya Rasululloh. Ular bu ummatning yulduzlari edi. Biz-chi? Biz bugun shu qadar islomga botdikki, sizga o'zimizni nisbat berishga ham haqqimiz yo'qdek go'yo. Shu qadar ko'p gunohlar qildikki, oxiratda najoti yo'qdek go'yo. Lekin sizning shafoatingiz borki, biz xotirjammiz. Ummatning pushti panohi agar siz bo'lsangiz, bu ummatga g'am bo'lurmi, ya Rasululloh? Bir kemaning kema bog'i nuh bo'lsa, kema ahliga g'am bo'lurmi, ya Rasululloh? Yuzingizni ko'rsam deb urar yurak, shafoatchim yo'qdir bir so'zdan bo'lak, qalbimning to'rida eng oliy tilak, Rasululloh sizni bir bor ko'rsaydim, bosgan izingizni yuzga so'rsaydim. Ibn Mas'ud kabi bo'lmasman aniq, Usomadek ko'nglingiz olmasman aniq, Mus'addayin sizdek bo'lmasman aniq, Rasululloh sizni bir bor ko'rsaydim, dunyo ishlaridan yuzim ko'rsaydim, gar gunohlar ichra bo'lsam hamki xor, yuzingiz istaban turlarman bedor, shafoatingizdan men osiy umidvor, ummatim deysizmi deya so'rsaydim, ha desangiz vaqtdan mas'ul yursaydim. Bugun men qalbning ko'nglida bir zor, dunyoning o'yinu kulgusi bekor, Rasulim, Habibim dunyoda bir bor, tushimda siz bilan suhbat qursaydim, go'zal yuzingizga boqib tursaydim. Oxirgi ishtirokchimizni taklif etamiz. A guruhi talabasi, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Buyuk xulq uzra olamlarga rahmat bo'lib kelgan zot Rasululloh. Sizga Alloh taoloning farishtalarining
butun mahluqot va mavjudotning salovat va salomlari bo'lsin. Alloh taolo sizga taqdim etgan mana shunday buyuk xulqni biz ummatga ham meros qilib qoldirganingiz uchun tashakkur aytish ilinjida sizni har kun tushlarimda qidiraman yo Rasululloh. Ammo tog'dek gunohlarim bunga yo'l qo'ymayaptimi? Bilmadim. Siz ummatlaringizga shu qadar muhabbatli va mehribon edingizki, buni Alloh taolo o'z kalomida shunday bayon etdi. Va tahqiq, sizlarga o'zingizdan bo'lgan, sizning mashaqqat chekishingiz uning uchun og'ir bo'lgan, sizning saodatga yetishingizga tashna, mu'minlarga marhamatli, mehribon bo'lgan payg'ambar keldi. Ha, sizning ana shu mehribonligingiz bugun bizga meros qoldi. Bo'lmasa, bugun ham otalar o'z qizlarini ko'mayotgan, akalar o'z ukalarini o'ldirayotgan bo'lardi. Yaxshiyam Alloh sizni odamlarga rahmat qilib yubordi va siz insoniyatni zulmatdan nurga, zalolatdan hidoyatga, jaholatdan ma'rifatga olib chiqdingiz. Mehr muhabbatni o'rgatdingiz. Rostgo'ylikda ham siz insoniyatga namuna bo'ldingiz. Al-Amin deb e'tirof qilindingiz. Avvallari yolg'on qasamlar ichida yolg'on so'zlar so'zlanib, hamma bir-birini aldardi. Siz keldingiz u yolg'onni quvib rostni o'rnatdingiz. Yaxshiyam siz keldingiz. Bo'lmasa biz ham kazzoblar uchun tayyorlab qo'yilgan do'zaxga, undagi azob farishtalarining qiynoqlariga giriftor bo'lardik. Sizni yuborgan Allohga hamdlar bo'lsin. Jahiliyatda adolatsizlik urchib ketgandi. Kuchlilar kuchsizlarni ezar, zaiflar qalbini tilka pora qilib qiynashardi. Qullarga odam emas, hayvonlarga qaragandan ham past nazar bilan qarashardi. Siz keldingiz, adolatni o'rnatdingiz. Zaif bilan kuchlini bir safga qo'ydingiz. Bu adolatdan ta'sirlangan Umar ibn Xattob Hazrati Umar bo'ldi. Buyuk adolat sohibi bo'ldi. Yaxshiyam siz borsiz, yo Rasululloh. Odamlar fol chuqlari bilan ish tutadigan bo'lib ketgan paytda siz kelib Allohdan go'zal umid qilishni o'rgatdingiz. Sohibingiz Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bilan g'orda o'tirganingizda la tahzan innalloha ma'ana. O'kinmang, Alloh taolo biz bilan birga deya Allohdan yaxshilikni umid qilishni ta'lim berdingiz. Bugun ham biz har bir ishimizda Allohdan xayrli umid qilamiz. Siz tufayli o'sha shirkka yetaklaydigan fol cho'plari qanday ekanini ham bilmaymiz hatto. Siz insoniyatni Allohga shirk keltirishdan, abadiy do'zax otashidan saqlab qoldingiz. Sizni bizga rahmat qilib yuborgan Allohga hamdlar bo'lsin. Hayosizlik va fahsh cho'qqisiga yetgan vaqtda insoniyat tobora tubanlashib, alamli azobga qarab borayotgan bir vaqtda siz dunyoga iffat, ibo va hayoni taqdim etdingiz. Odamlarga Allohdan, uning farishtalaridan, boshqa birodarlardan uyalish tuyg'usini o'rgatdingiz. Bugun ummatingiz siz meros qoldirgan ibo, hayo sababli Allohga ma'siyat qilishdan uyaladilar. Ha, aynan siz sababli Allohga isyon qilishdan hayo qiladilar. Yaxshiyam siz borsiz, yo Rasululloh. Ilmsizlik avjiga chiqqan. Odamlar Allohga emas, aqlsizlarcha o'zlari yasagan sopol va tosh sanamlarga sig'inib, ulkan azobga mustahiq bo'lib turgan bir paytda siz Alloh taolodan, Robbul alamindan buyuk bir ilmni olib keldingiz. Insoniyatni yasama sanamlarga emas, yakka yagona Alloh taologa iymon keltirishga, ungagina ibodat qilib, undangina yordam so'rashga o'rgatdingiz. Siz barpo etgan bu ilm shahriga Hazrati Ali roziyallohu anhu eshik bo'lish baxtiga sazovor bo'ldilar. Insoniyat siz olib kelgan mana shu ilm sabab Alloh taoloni tanidi, unga iymon keltirdi va muqarrar bo'lgan azobdan jannat sari yuz burdi. Bizlarni hidoyat topishimiz uchun sizni o'z hikmati ila yuborgan Alloh taologa hamdlar bo'lsin. Siz halim edingiz. Hech qachon qo'l ostingizdagilarga garchi xato qilsalarda biror bora yomon so'z aytmadingiz. Yo Rasululloh, ummatlaringiz ham sizga o'xshash ilinjida halimlikni, xushfe'llikni kasb etmoqda. 14 asr o'tsa hamki sizdan o'rnak olamiz. Qiyomatga qadar ham shunday bo'laveradi. Yaxshiyam siz borsiz, yo Rasululloh.
kechirimli bo'lishda tarix va kelajak hech qachon takrorlay olmaydigan namuna bo'ldingiz. Sizni toshmoron qilib turgan paytlarda ham qavmingizni Allohim ular nima qilayotganlarini bilmayaptilar. Bilganlarida bunday qilmasdilar deya kechirdingiz va ularga Allohdan hidoyat so'rab duo qildingiz. Sizni sehr qilib azor bergan g'ayridinni ham hech ikkilanmay kechirdingiz ya Rasululloh. Jamiki insonlarning mana shu sifatini jamlasa ham siznikining zarrasicha bo'la olmaydi. Ummatingiz ham siz kabi bo'lishni juda istaydi. Menimcha, ota-onalar kechirimli bo'lishda sizga ko'proq o'xshaydilar. Farzandlar qancha xato qilsa ham kechirib yuboraveradilar. Sizni bizga kechirimli va mehribon qilib yuborgan zotga hamdard bo'lsin. Ahli ayoliga yaxshi munosabatda bo'lishda ham siz ulkan o'rnak edingiz. Ahlingizni biror marta koymas, unga doim mehr va shafqatli edingiz. Toqatidan ortiq ishga buyurmasdingiz. Ummatlaringiz ham sizdan o'rnak olib, ahliga yaxshi munosabatdalar. Oilalar tinch va farovon, siz ko'rsatib bergan yo'lda sobit qadam. Agar mana shu yo'l bo'lmaganda, bilmadim. Yaxshi ham siz borsiz, yo Rasululloh. Siz farzandlarga eng mehribon edingiz. Ularni o'pib quchardingiz, erkalab boshlaridan silardingiz. Hatto bir yetim bolakay uchun ko'chada tuya bo'lib, uni muborak yelkangizga o'tkazib, emaklab sayr qildirdingiz. Naqadar bolajon siz ayo Rasululloh. Qancha ummatingiz o'sha yetim bolaning o'rnida bo'lishni orzu qildi ekan. Yaxshi ham siz borsiz. Bugun biz ham farzandlarga mehribonmiz. Bugun hech bir qizaloq ko'milmayapti. Hech bir o'g'il qullikka sotilmayapti. Sizni bizga o'rnak qilib yuborgan mehribon va rahimli Alloh taologa hamdlar bo'lsin. Rasululloh, sizda shunday baraka bor ediki, hatto ana shu barakadan nasibalanish uchun Alloh Abdulloh ibn Zubayr roziyallohu anhu hijoma qoningizni ichib yubordilar. Shu bilan u kishining tanasi do'zaxga abadiy harom bo'ldi. Bugun biz ham sizning barakangiz bilan yarim xurmo sadaqa qilib jannatni naqd qilib olishimiz mumkin. Subhanalloh. Siz mana shunday buyuk xulqlar uzra bo'lsangiz ham Alloh taolodan qo'rqib har kuni 70-100 marotabalab istig'for aytardingiz. Avvali va oxiri gunohlari kechirilgan ma'sum zot edingiz. Ammo bunday istig'forlar aytishingizda ham ummatga ta'lim bor edi. Siz eng buyuk ustozsiz. Alloh taolo bizlarga in'om etgan rahmatan lil olaminsiz. Ummatning baxt va saodati uchun kelgan hazrati insonsiz. Boringizga shukr ya Rasululloh. Sizga salom aytib charchamas bu tillarim. Qanchalar ham mehribonsiz, shod etasiz dillarim. So'nggi damda ham takrorlab ummatlarim Rasululloh sog'intir men tug'yon etar qalblarim. Tushlarimga kiring, sizla suhbatlashmoq istayman. Sallallohu alal nabiy, sallallohu alayhi va sallam. To'rt telegrafning demak ishtiroklarini ana guvohi bo'ldik, rahmat hammalariga. Azizlar, bu maktublar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga muhabbatan yozilgan. Va siz u bizning payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilish uchun mana o'qib berildi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizning o'ziga va payg'ambariga bo'lgan muhabbatlarimizni ziyoda eylasin. Zero Allohga muhabbat, payg'ambariga bo'lgan muhabbat farz ekaniga barcha ulamolar ittifoq bo'lganini biz siz u biz juda yaxshi bilamiz. Azizlar, endi ikkinchi shartga o'tishdan oldin muhtaram hakamlarimizdan iltimos qilamiz. Ana shu birinchi shart bo'yicha ishtirok qilgan talabalarimizga qo'yilgan baholarni e'lon qilib bersalar, biz qayd qilib olsak. Demak, birinchi ishtirokchiga qo'yilgan baholar. B guruhi, birinchi ishtirokchi 10 ballik mezonda 8 7 8 6 7 rahmat. Endi ikkinchi ishtirokchimiz G guruhi talabasi. Olgan ballari 8 9 9 7
8 rahmat. Endi 3-chi ishtirokchimiz D guruhi talabasiga qo'yilgan baholar. 9 9 8 9 9 rahmat. Endi oxirgi ishtirokchimiz A guruhi talabasining baholari. 8 8 8 7 9 rahmat. Tashakkur. Endi azizlar, ikkinchi shartga o'tsak. İkinci şartımız, yukarıda aytib o'tganimizdek, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini gelma-geldan tartib bilan sanash. İkinci şart bo'yicha ishtirokchilarimizni davraga taklif etamiz. Marhamat. Xo'p, endi tartib bo'yicha adolat yuzasidan mana birinchi shartni B guruhi boshlab bergan bo'lsa, ikkinchi endi shartni G guruhi ishtirokchisi boshlab beradi. Marhamat. Bu katta ahamiyat kasb etmasa-da, lekin adolat yuzasidan bunga ham e'tibor beramiz. Marhamat, boshlaylar. Shoshmasdan, biz ham eshitib, mazza qilaylik, eslaylik, unutganlarimiz payg'ambarimizning sunnatlari qalbimizda ihyo bo'lsin, hayotimizga tatbiq qilishlikka biz ham harakat qilaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Assalotu vassalomu ala rasulillah. Uyqudan uyg'onganda uyquni ketkazish uchun qo'l bilan yuzni ish qilish. Yana uyqudan uyg'onganda alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana duosini o'qish. Uyqudan uyg'onganda misvak ishlatishlik. Hojatxonaga kirayotganda duosini o'qishlik. Uyqudan uyg'onganda burunni ham qoqish. Tahoratga kirishga chap oyoqda kirishlik, ya'ni hojatxonaga kirish chap oyoqda kirish. Uyqudan uyg'onganda qo'lni idishga tiqmasdan oldin 3 marta yuvishlik. Hojatxonadan chiqishdan chap oyoq, o'ng oyoq bilan chiqishlik. Hojatxonada o'tirganda chap tarafga qiblaga chap tarafni qo'l o'tirishlik. Tik holatda bag'ul qilmaslik. O'tirganda chap yondan bostirib o'tishlik. O'tirishlik. Hojatxonadan chiqqanda duo o'qishlik. Hojatxonada istinjo to'qilishlik. Tahoratni boshlashlikdan oldin bismillahirrohmanirrohim aytishlik. Tahoratdan avval niyat qilishlik. Tahoratdan oldin 3 marta kafni yuvishlik. Tahorat og'izni chayishlik. Tahoratda burunni chayishlik. 3 martadan chayishlik. Tahoratda boshning hamma qismiga mas tortishlik. Tahoratda suvni tejash. Tahoratni mukammal qilishlik. Isboq. Tahorat sunnat tartibida qilishlik. Tahoratni ketma-ket qilishlik. Soqol qalamini tahlil qilishlik. Barmoqlarni hilol qilishlik. Bir marta yuvish farz bo'lgan a'zolarni 3 martadan yuvishlik. Oyoq va qo'llarni o'ng tarafdan yuvishlik. Oyoq va qo'llarni yuvganda ham tahlil qilib yuvishing. Ixlos qilib yuvishing. Yo'q, oyoq bilan qo'lni. Bo'yingni mas tortish. Xo'p, bomdatdan oldin ikki rakat sunnat o'qishlik. Tahorat qilgandan keyin kalima shahodat aytishlik. Tahorat qilgandan keyin ikki rakat shukr o'zon namozini o'qishlik. Tahorat qilayotgan paytda qo'lda uzugi keng bo'lsa, suv bemor aytadigan bo'lsa ham uni aylantirishlik. Ishroq namozini o'qishlik. Tahoratda a'zolar suvda yuvgandan keyin qo'l bilan ishqirish. Duho namozini o'qishlik. Tahoratda qo'l va oyoqqa farz qilingan miqdoridan ko'ra ko'proq miqdorni yuvishlik. Peshindan oldin 4 rakat sunnat o'qishlik.
5 vaqt namoz oldi misol qilishlik. Peshinni qish kunlarida tezlatib o'qishlik. Ravotib sunnatlarini o'qishlik ham sunnat. Vitrni kechiktirishlik. Vitr namozini kechda o'qishlik. Qur'on qiroatida oldin misol qilishlik. Qur'ondan oldin a'uzu billahi minash shaytonir rojim, ya'ni ta'awuzni aytishlik. Tahoratda iloji boricha uyda qilishlik. Masjidga kirishda o'ng oyoq bilan kirishlik. Uyga kirganda misol qilishlik. Masjidga kirishda Allohumma iftahli abwab rahmatik duosini o'qishlik. Og'zini hidda o'zgarganda ham misol qilishlik. Kişiler bilen uçuraşkende birinci salam verişin. Kuş böyle sürtüş. Hayırlaş etken halette ham salam verişlik. Tebessüm bilen rubu rubu verişlik. Kuş böyle yine tak sürtüşlik. Saç tereş. Kuş böyle yine özünü her daim sürtü verişlik. Her daim sürtü verişlik. Masite bir etkende sürtüşlik. Asr namozi davomidan 4 rakat namoz o'qishimiz sunnat. Tahajjud namozi o'qishlik. Oyoq kiyim kechdi o'ng tarafdan kechdi, chap tarafdan kechdi. Soch tarashlikda ham o'ng tarafga qarab tarashlik. Isho namozidan keyin 6 rakat avobiy namozini o'qishlik. Tahajjudga turishni duo qilib yotishlik. Orqaga ketganda ikkala poydan kechishlik. Yoz kunlarida peshin namozini sal kechiktirib o'qishlik. Azon va iqomat orasida 2 rakat namoz o'qishlik. Azon aytishlik. Libos ketganda bismillah aytib kechishlik. Jamoatga chiqish. Yashayotganda ham bismillah aytib kechishlik. Iqomatni aytishlik. Libos Lebas kiyat kendine bu taraftan geçtik. Ya uyar mıyım? Lebas kiyat kendine yakşı niyet kılıp giyiştik. Yenge lebas kiyse Allahümme lekel hamd ente kesedteni Esselukü min khalki ve khayri men suni ala ve a'udhubike min şerihi ve şerih men suni ala dua edin. Tahaccüdüne avvalki kerekatını yengel okşilik. Uyga kirayotganda bismillah aytib kirishlik. Asr namozini uncha kechiktirib yubormasdan ertaroq o'qishlik. Vaqti kelib. Uyga kirayotganda uyga kirish duosini, ya'ni Allohumma inni as'aluka khayral mawlaj va khayral makhraj. Bismillah va lijana bismillah kharajna va ala robbina tawakkalna deyishlik. Uyga kirganda salom berishlik. Uyga kirganda misol qilishlik. Masjidga piyoda borishlik. Salom berayotganda qo'l berib ko'rishlik, musofaha. Masjidga sakinat va viqor bilan borishlik. Kishi bilan uchrashganda yuziga qarab so'rashlik. Masjidga piyoda borishlik. Kiratgan kirish duosini o'qishlik. Tahiyat o'qishlik. Chiqayotgan chiqib duosini o'qishlik. Bir istaqqa shoshilish, bir istaqqa. Masjidga kirgan tahiyyatul masjid namozini o'qishlik. Demak, xufton namozini kechani avvalgi uchdan birida o'qishlik. Masjidga kirayotganda, chiqayotganda Rasulullohga salovat aytishlik. Tahajjud namozini uzoqroq o'qishlik.
Tahajjudda sajdani uzun qilishlik. Ertalab turganda asbahna va asbahal mulku lillah duosini o'qishlik. Tahajjudda qiroat tadabbur bilan qilishlik. Tongda subhanalloh va bihamdihi 100 marta aytishlik. Tahajjudda Oli Imron surasini 192-200 oyatdan o'qishlik. Kechqurun bo'lganda amsayna va amsal mulku lillah duosini o'qishlik. Vitrda tahajjuddan so'ng o'qib, sunnatda vaqt bo'lgandek duolarni qilishlik. Tahajjudni 11-13 rakat o'qishlik. Bomdodda sunnatni yengil o'qishlik. Taom yeyotganda o'ng oyog'ini ko'tarib, chap oyog'iga o'tirishlik. Taom yeyotganda avvalambor o'zini oldan yeyishlik. Taomlanishdan oldin qo'lni yuvishlik. Sunnat o'qigandan keyin yengil yonboshlab o'tirishga yaxshi. Bunda sunnat o'qing. Taomni yeb bo'lgandan keyin qo'lni yuvishlik. Taom ovqatlanish jarayonida tushib ketadigan bo'lsa, uni zararsizlantirib, yana iste'mol qilishlik. Taomni o'ng qo'l bilan yeyishlik. Bunda sunnatda kafir va ixlos surasini o'qishlik. Ovqatni yeb bo'lgandan keyin Alloh taologa hamd aytishlik. Taom yeb bo'lgandan keyin uni yalab tozalab qo'yishlik. Juma kuni g'usl qilishlik. Namozda salon aytishlik. Takbir tahrimada qo'lni ko'tarishlik. Agar ovqatni qo'l degan bo'lsa, qo'lni ham yalab tozalab qo'yishlik sunnat. Taomlangandan keyin qo'lni yuvishlik. Juma kuni Kahf surasini o'qishlik. Sanodan keyin tavozu aytishlik. Har bir fotiha davomida bismillah chiqar harakatda. Barmoqni ovqatni 3 ta barmoqda yeyishlik. Suv ichayotganda o'tirib ichishlik. Juma kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ko'p salovat aytishlik. Fotihani o'qindiki amin deb aytishlik. Sajdada qorin bilan sonni orasini ajratishlik. Zam suralarini turli xil namozlarda sunnatda vorid bo'lgandek o'qmoq. Jumaga xushbo'ylanib borishlik. Rukuda 3 marta subhana robbiyal azim deb aytishlik. Ovqatlanib bo'lgandan keyin alhamdulillahi allazi at'amana va saqana va ja'alana minal muslimin duosini o'qishlik. Keyin namozda rukuda gavdani tekis tutmoq. Juma kuni masjidga ertaroq bormoq. Tashahhuddan keyin salovat aytishlik. Rukuda tizzasini mahkam ushlab turishlik. Rukuda boshini gavda bilan ro'baro, ya'ni bir xil tutmoq. Qadada o'ng oyog'ini ko'tarib o'tirishlik. Namozga yengil uzun bo'lsa, takbir rahmat aytgan vaqtda yengini chiqarishlik. Sajdada ikkita oyog'ini tik tutishlik, qadamlarini. Takbir tahmidan oldin qaddi-qomatini tekis tutib olmoq. Sajdada qadamlarni jipslashtirishlik. Sajdaga borayotganda avval tizza, keyin qo'l, keyin yuzni qo'yishlik. Ikkita hayit namozlarida usul qilishlik. Sajdadan turayotganda avval yuz, keyin qo'l, keyin tizzani ko'tarishlik. Haj ihromiga kirishdan oldin g'usl qilishlik. Namozdan keyin 3 marta astag'firulloh, astag'firulloh, Allohumma anta salam va minka salam duosini o'qishlik. Namozdan keyin 33 marta tasbih aytishlik. Rukudan turgandan so'ng robbana lakal hamd deyishlik. Yotishdan oldin subhanalloh, alhamdulillah deb 33 marta Allohu akbar va 34 marta aytishlik. Tasbihlarni o'ng qo'lda sanash. Namozdan keyin 33 marta takbir aytishlik. Rukuda kamida 33 marotaba tasbih aytmoq. Umra ihromiga kirishdan oldin g'usl qilishlik. Kumush uzuk taqish. Surma qo'yishlik. Majlisga kirgan robbiy fil va tabali innaka antat tawwabur rahim deyishlik. Umra tawofini qilishlik. Umra tawofini qilasiz. Umra qilasiz.
umra qilishlik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qo'yni qo'lini yaxshi ko'rganini ko'rsatdi. Yaxshi ko'rsatsan. Shu go'shtni yeganda iloji bo'lsa pichoq ishlatmasdan qo'lda yeyishdi. Uydan chiqayotgan bismillah tavakkal ta'alloh la hamla va quvvata illa billah deyishdi. Tahoratli yurishlik. Qaylulla qilish. Xino qo'yish, sochni xinoga bo'yash. Sabrli bo'lish. Tahajjudga turish uchun ertaroq yotishlik. Insonlarga yo'liqqan salom berishlik. Tabassum qilishlik. Go'zal so'zlash. Go'zal so'zlash. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kechasi agar bezovta bo'lsalar La ilaha illalloh vahid qahhar robbis samawati val ardi va ma baynahuma azr va farz osini o'rganadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha sutni ham taom ham suv deb aytib maqtaganlar va ichganlar. Suvni ichayotganda nafas olib uch bo'lib ichmoq. Suvni o'tirib ichishlik. Xo'p, shom bondat va shomdan keyin ixlos, falaq nasni uch marta o'qishlik. Azon va iqom o'rtasida namoz o'qishlik. Avobi namozni o'qishlik. Asrdan to'rt rakat sunnat o'qishlik. To'rtta shay. Vitrda sabih isma, kafirun ixlos surasini o'qishlik. Yaxshi ko'rgan odamini yaxshi ko'rishligini bildirib qo'yishlik. Bunda do'sha namozdan so'ng la ilaha illalloh va la sharika lahni 10 marta davom qilmoq. Juma xutbasida asoshab turishlik. Xutba so'zlayotganda qo'l va ishoralar bilan so'zlashdik. Qo'l gapdan yotayotganda tahorat bilan yotmoq. Masjiddan chiqayotganda chap oyoq bilan chiqishlik. Farz namozlarini jamoat bilan o'qishlik. Namozdan keyin oyatul kursiyni o'qishlik. Yotishda o'rnini qoqib yuborish. O'rinda nikoh qurishlik, oila qurishlik. Savol qo'yishlik. Mo'ylovni qisqartirishlik. Agar zarurat bo'lsa ko'p xotinli bo'lish. Xatna qilishlik, xatna qilishlik. Aqiqa. Aqiqada o'g'il bo'libdi. Bo'ldi, aqiqa o'g'il kerak. Unaqa chiqlab. Xutba qilayotganda insonlarga qarashlik. Qulashda oyatlar kursini o'qib yotish. Agar bo'lmasa Ar-Rahmon surasi, Baqara surasi o'qib yotish. Agar bo'lmasa bismillah mutahiyya deyish. Shavvol oyida ro'za tutishlik. O'z bolasiga go'zal ism, chiroyli ism qo'yish. Ashura kuni ro'zasini tutishlik. Yotishdan oldin بسمك ربي الله عبر جنبي وبك ارفعه فإن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فأحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين ديشتي عرفة كنو دا حزق بورما يلا في روزة تتشتي لا تيات كامل قبلة طمع جزلان ويتشتي تحجد نمال سكز ركات خلشتي سكز ركات خلشتي Demak, vitr namozini
kechiktirib o'qishdik. Shavol oyida to'yni qilishdik. Oysha onamizga shavol oyida uylanganlar. Yotayotganda o'ng qo'l o'n oyoqni yonoq ostiga qo'yib, Allohning qanoti bilan turdi. Ovqatlanishlikda barmoqlarni yalashdik. Bizni onlayn tomosha qilayotgan tomoshabinlarimiz bu bevosita ular ham ishtirok qilishyapti. Takror aytildi degan gaplarni ham aytishyapti. Hatto aytilmagan sunnatlarni ular yozishyaptiki, masalan, hijoma qilish, qanodirib yurish, oynaga qaraganda duo o'qish, sochga moy, zaytun yog'i surib yurish, qorin bilan yotmaslik, bolalarni erkalatish, hadiyalar ulashish, chaqaloqni tanlayini ko'tarish, ayollarga uy ishlarida yordam berish degan yozilibdi. Xullas, bu bizni xursand qiladi. Mana ikkinchi shart bo'yicha ishtirokchilarimizni olgan ballarni e'lon qiladigan bo'lsak, G guruhi davron birinchi tark etdi 35 ball. Xo'p, A guruhi ikkinchi tark etdi 40 ball. D guruhi 3-chi bo'lib tark etdi 45 ball. Oxirida qolgan g'olib talaba, demak B guruhi talabasi 50 ball oldi. Endi azizlar, 3-chi shartga o'tishdan oldin ozgina lirik chekinish qilishimizni taklif qilishdi. Demak, hozir davraga bir ko'nglimizni yanada ko'tarish, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilish maqsadida ikkinchi B guruhi talabasi Musoxon talabamizni davraga taklif etamiz. Bismillahir Rahmanir Rahim. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا جد الحسين مرحبا مرحبا اي بلبل شيرين ادا خوش كلدينيز صدقه بولسن بر دوري موزون صدا خوش كلدينيز Bul kecha keldi jahonga ul sadafni badnidan nazdi haqqa bir duri qimmat baho xush keldingiz Zoti olinga adovat toshini kimlar otar daf etib haq aytadur tabbat yada xush keldingiz Haq ziyofat kechasi olamni sadrang ayladi Sayritib bir lahzada arshu alo xush keldingiz Jumla payg'ambarni tangrim nomi birla chorladi Yovnadi deb chorladi sizni xudo xush keldingiz Azila ummat gunohun arz etib ul podshoh Va'da aylab shod etib sizni xudo xush keldingiz Dargohingdan hech kishini noumid qaytarmabil Biz gadolar dardiga oli shifo xush keldingiz Siz sano aytib tahiyyotni bajo qilgan zamon Sam'ingizga yetdi haqdin bir nido xush keldingiz Osi isyonchi gunohkor ummat uchun yig'lamang Ummat uchun ayladim jannat ato xush keldingiz Ravzangiz dog'ida yig'lar bu g'arib ummatlaringiz Ummatim deb chaqiring yo Ahmad o xush keldingiz Ravzangiz g'atir bo'lib tursam durud aytsam sizga Bu ravishda aylasam jonim fido xush keldingiz Yo ilohi yasrib bu badxoitar kun bormikin Tashna borib ob zamzamdan ichar kun bormikin Ustuni hannon mannonni quchar kun bormikin Ravzangizga tirbulib
Ravzangizga til bo'lib jon topshirar kun bormikin. Man g'arim mahzarga aylang bir nazar mahbub haq. Ul shafoat vaqtida jonim fido xush keldingiz. Yo ilohiy matlabim senga dur hamdu sano. Afzalul anbiyoga bar davom bizdan salom. Sallallohu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Azizlar, mana hozir bu musohon talabamiz bizga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga xitoban yozilgan marhabo xush keldingiz degan she'rni qasidani demak o'qib berdilar. Albatta, biz buni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning dunyoga kelganlarini nazarda tutib tushunamiz. Ya'ni masalan, ba'zilar mana internet tarmoqlarida o'qib qolamiz, ba'zi yo tushunmaganidan, yo ilmi u darajada kuchli bo'lmaganidan hayron bo'lib, bu nima endi, o'sha masalan mavlid marosimida o'qilganda payg'ambarimiz ruhlari keladi, o'shanga marhabo, xush keldingiz deb bular shunaqa e'tiqod qilishadimi degan ma'noda gaplarni yozadiganlarni ham o'qib qolamiz. Yo'q, hech qaysi musulmon unaqa e'tiqod qilmaydi. Ha, biz ham unaqa e'tiqod qilmaymiz. Balki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning tavallud topganlarini, dunyoga kelganlarini, ha, eslab turib, yo Rasululloh bu olamga, bu dunyoga tavallud topib, tug'ilib, payg'ambar bo'lib xush keldingiz degan ma'noda payg'ambarimizni, demak, marhabo deb bir murojaat qilgan bo'lamiz. Endi azizlar, uchinchi shartimiz ham qiziqarli shart, bu qisqa savol-javoblardan iborat. Internet tarmoqlarida balki o'qigan bo'lsangiz ham kerak, bir ajoyib bir voqea keltiriladi. Ko'pchilik repost qilib ham qo'yishadi. Haqiqatan juda bir ibratli, tarix fanini o'rganishga targ'ib qiladigan bir zamonaviy voqea. O'zi qisqa, ammo juda kuchli. Ota-bola tramvayga chiqishadi. Tramvaymi, trolleybusgami chiqishadi. Hech kim yo'q, bo'm-bo'sh, chunki hamma taksilarda, marshrutkalarda, avtobuslarda, metrolarda yurishar ekan. Xo'p, odam yo'qligidan zerikib ketgan, haligi konduktor sekin kelib, qani yo'lgiran to'lab qo'yinglar desa, haligi ota hazilgash odam ekan, bir qani sinichi buni degan maqsadda Kulikova urushi qatnashchilariga imtiyoz bormi debdi. Haligi konduktor biroz o'ylab turib, bor. Ularga yo'l kira tekin tibdi-da, yana qaytib bir joyga o'tirdi. Shunda bu savol-javobdan hayron bo'lgan haligi bola, otani yonidagi o'g'il hayron bo'lib, "Dada, bu maktabda ham o'qiganmiz-a, Kulikova jangi 14-asrda bo'lib o'tgan-ku. Bu paytda siz yo'q edingiz-ku?" desa, "To'g'ri, oldin bo'lib o'tgan. 1380-yili Mo'g'ul bosqinchilari ustidan rus askarlari g'alaba qozonishgan. Mashhur, demak, voqea. Nega bo'lmasam bu yo'lkirani bizaga undan nima qildi desa, bu o'qimaganda bu konduktor. O'shani o'qimaganda. Mana sen o'qigan ekansan. O'shaning uchun bolam tarixni o'qigan, yaxshilab o'qigan debdi. Endi o'sha joyda voqea tugaydi. Endi biz yaxshi umid qilamizki, keyin shu tushlardan oldin men hazillashdim boya. Mana g'irron bo'lmasin, tekinga yurgan bo'lib qolmaylik, bu harom bo'ladi deb ajab emas yo'lkira tashlab ketgan bo'lsa o'sha. Lekin bu yerda muhim kulminatsiya nuqtasi o'sha haligi konduktorni tarix ilmidan bexabarligi. Demak, tarix ilmi hamma millatlarda, xususan siz u biz mo'min musulmonlar nazdida tarix ilmi, xususan islom tarixi ilmi bu muhim fanlardan hisoblanadi. Endi demak, uchinchi shartni boshlaydigan bo'lsak, tartib bilan adolat yuzasidan mana endi D guruhi,
ishtirokchisini taklif etamiz. 3-chi shart bo'yicha, marhamat. Demak, 4-chi bilet ekan. Boshladik. 10 savol. 5 ballgacha to'liq javob bersangiz 5 ball. Sal chalaroq bo'lsa 4 ball, bo'lmasa yana o'rtacha bo'lsa yarim javob bo'lsa 3 ball, 2 1 gacha. Umuman javob bera olmasangiz 1 ball. Bu qolganlarga ham tegishli. Fijor jangida Quraysh va Kinona qabilalari qaysi qabilaga qarshi urushgan? Qaysi aylon? Qaysi aylon, to'g'ri. Bu payg'ambarimiz 20 yoshlarida bo'lib o'tgan, payg'ambar bo'lishlaridan oldin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lishlaridan oldin Hiro g'orida qanday ibodat bilan mashg'ul bo'lganlar? Tahannus va muroqaba. Tahannus va muroqaba ibodatlari. Ya'ni tahannus ruhiy poklanish va katta kichik gunohlardan saqlanish. Muroqaba butun mavjudot, xoliq va mahluqot haqida tafakkur qilish. Madina davri 3 bosqichga bo'linadi. Aytingchi, birinchi bosqichning nomi nima va u qaysi yillarni o'z ichiga oladi? Birinchi bosqichning nomi islom jamiyatiga asos solish, uni mustahkamlash va himoya qilish. Bu hijriy 1-chi yildan boshlanib, toki Hudaybiyya sulhigacha davom etadi. Necha yil davom etadi? Jami shunda 5 yil 9 oy davom etadi. 5 yil 9 oy, to'g'ri. Demak, aytgandek, hammasi 5 balldan. 5 5 5. Makka fathi qachon bo'lgan? 8-chi hijriy yil 17-chi Ramazonda. 5 ball. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning barcha farzandlari nechta? Ismlarini tartib bilan aytib bering. 7 ta. Birinchisi Qosim, Zaynab, Ruqayya, Ummu Kulsum, Fatima, Abdulloh, Ibrohim. 5 ball. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning aksar ayollari va qizlarining umumiy mahrlari miqdori qancha bo'lgan? 400-500 dirham. 400 yoki 500 dirham. 5 ball. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shafoat qiladigan maqomlarining nomi nima? Mahmud. Maqomi Mahmud. Mahmud. Ha, maqtovli maqom. Xo'p, payg'ambarimiz o'zlari bosh bo'lib, demak, o'sha o'zlari ishtirok qilib o'tgan g'azovatlar, demak, u 28 ta deyiladi. O'sha g'azovatlarning nechtasida jang bo'lgan? 9 tasida. Bor yo'g'i 9 tasida. Sariyaning tarixini aytib beringchi? Sariya bu payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'z ashoblarini biror maqsadni ko'zlab harbiy yurishga sahobalarini yuborishlari. U yurishda jang bo'lsin, bo'lmasin qat'iy nazar. To'g'ri, 5 ball. Oxirgi savol, Imom Hasayd va Imom Husayn radhiyallohu anhumolar qachon tug'ilganlar? Hijratning 3-chi yili, ya'ni to'y bo'lib o'tgandan keyin 1 yildan keyin tug'iladi. Undan keyin 1 yil o'tib, 1 yilga yetib yetmay, Husayn radhiyallohu anhu tug'iladi. 1 yil tug'iladilar. Ya'ni 3-chi hijriyda Hasan radhiyallohu anhu tug'ilsa, keyingi yilda Husayn radhiyallohu anhu tug'iladi. Qaysi oyda? 3 ball bo'ldi. Tepada hammasi 5 balldan, oxirgisi 3 ball. Chala to'xtaldi. Rahmat. Xo'p, endi ikkinchi ishtirokchimizni davraga taklif etamiz. Xo'p, A guruhi ishtirokchisi, marhamat, bilet oling. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarlikdan oldin rost tush ko'rishlari qachon va qancha muddat davom etgan? Demak, rost tush ko'rishlari 6 oy davom etadi. 39 yoshlarida o'sha 6 oycha davom etadi. Fevral oyidan boshlanadi, 610-yil yildan. Qamariy oy bilan aytingchi. Qamariy oy bilan Safar oyidan. Yo'q. Xo'p, javob chala 3 ball oldilar, chunki darsda aniq tiniq qilib o'tganmiz. Demak, hatto 3 ball ham emas, 39 yosh dedilar. Bu ham xato, demak 0 bo'lib qoldi bu. Mayli, 1 ball qo'yaylik, chunki milodiy bo'yicha bitta ma'lumotlari to'g'ri bo'ldi, 1 ball. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qamariy hisob bo'yicha 40 yarim yoshlarida payg'ambar bo'lganlar. Shunda ro'b borasa 40 yoshga to'lganlarida, Rabiul Avval oyida tug'ilganlari
40 yıl demek Rabiul Avval ayından başlar, Ramazan ayında peygamber bugün bölse de 6 ay. Malum ki Rabiul Avval ay 3. ay, Ramazan ay 9. ay. Orada Rabb arasam 6 ay bölgede. İbn Hacer Askalani Fatih Bari kitabları da ana şunu da anır tınır bayan kılı bir geldilerdi dersi oturgen. Ha? Ya o şey dersi keşkirgensiz ya kemegensiz keserler. İkinci var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikten aldı. Kendi kesbilen şoğullan geldiler. Bu barcha peygamberlerin şey, o da tekkarda koyu bakışından şoğullan geldiler. Keyin? Keyin sağda o bile şoğullan geldiler. Sağda o bile. Kaçan gece? Kaysa sağda olurum. Çünkü savalda peygamberlikten aldın değil yaptı. 25 yaşlarda şey, sağda o bile şoğullan geldiler. Kaçan gece? Peygamber bu güllerce. Eyvallah. Savalı bize cevap durdu diyor. Doğru. Demek 5 bal. Şakı sadır vakiyası nece madde, kaçan ve nümü üçün sadır doluyor? Bu tarihte şey, iki madde oladı. Birincisi Turi Oşkillerde, şey, Halime Sadiye onamızda haram oldu. Bu gelderde birincisi oladı. Cavrali Aleyhisselam, Nazar Aleyhisselam girip, üçün aşağı kukraklarını yorup, şeytanın hıssasını obdeşe. Cavrali Aleyhisselam bana yine kim? İlk aylarız. Yok, o münafık yapıyor. İki defa işte geldi. İki defa işte geldi. Kiyingisi ve İmam Müslim rivayetlerinde Cebrail Aleyhisselam namları anık edildi. İkincisi namı edilmedi. Kimdi? Kiyingisi işte Sıra ve Meyraç Vakiyesi'den oğlunun boladı. Kiyingi, ikinci ismisi. Aha, yakışı. Demek, nema uçun degen cevap var ya. Savalda nema uçun, hikmeti. Hikmeti o işte şeytanın kıssasını obdeşeşmiş. Obdeşeş. Hop. Birincisi, nema uçun bugün? Yaşı ileride? Şakı sadır vakiyası, o şeytanın vasfası kılıcı, o şeytanın ölüş olup taşlar için hikmeti ne mi? Peygamberlik tayarlar için. İkincisi ki? Miraç getirdiler için. İyi, şey. Demek torba. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin peygamberlikleri neçe davrge bulunadı? Ve her bir davr neçe yıldan ibaret? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in davrları, şey, peygamberlik davrları iki kısımda bulunuyordu. Makka davrı ve Medine davrı. Makka davrı 12,5 yıl devam ediyordu, Medine davrı 10 yıl devam ediyordu. Topa doğru. Kök kitaplarda 13 yıl Makka davrı deyildi, umumlaştırıp eğitirilgenler ha. Dakik olarsa 12,5 yıl bugün. Topa doğru. Şundaydı bu dükkanımız. 5 bal. Makka davrı 3 baskışı bulunuyordu. Eğitim ki, birinci baskışının namı ne mi ve o kaysi yıllarını bu zikaya oladı. Makka davrı bu birinci baskışı. Mahfi davat bosqichi bo'lib, bu 3 yil davom etgan bo'ladi. 610 dan 613 yil oralig'ida bo'ladi bu davat. Mahfi davat bosqichi. Nubuvatning nechinchi yildan nechinchi yilgacha? 1-chi yildan 4-chi yilgacha. 4-chi yilgacha. Xo'p, shunda bu bosqichning nomi nima deyiladi? Mahfi davat bosqichi. Bo'ldimi? Yana nima to'xtab ketyapti? Mahfi davatdan oldin nima bo'lgan? Qanaqa orada vaqt, bo'shliq, nimadir bir üzülüş, üzülüş, nasıl bugün ki? İnkıta. Fatrat. Ne mi? Fatrat-ı vahiy. Fatrat-ı vahiy. Beraber torba olup kaldı. Çünkü içine ağzaki son yerdeydi. Hop, torba olup kaldı bunası. Medine davrı 3 baskışı bulunadı. Aydın için ikinci baskışının namı ne mi? Ve o kaysi yıllarını uzun çıkardı. İkinci baskış, yani bu işte Hudaybiye sulhudan keyingi bosqich u boshqa amirliklar, keyin boshqa podshohliklarga elchi yuborish bosqichi bo'ladi. 1 yil 10 oy davom etgan bu oy. Bu bosqich Hijriy 6-chi yildan 8-chi yilgacha davom etadi. Qaysi oydan qaysi oygacha? Aniq taqiq o'tganmiz. Hicri 6. yıl. Hüdaybiye sulhı kaçan bugün mü? O şey neyse? Zülkade ayıdı bugün. Kiye? Mekke Fatiha geçer. Mekke Fatiha kaçan bugün? O şey neyse? Mekke Fatiha. Ana. Demek, hop. Turba. Hicab hayatının nazır buluşuna sebepçi bulgen anamızın ismi. Ayşe raziyallahu anh. Anamız. Xato nol bo'lib qoldi.
Zaynab binti Jahsh radhiyallohu anha edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qiyomatdagi bayroqlarining nomi nima? Livo'ul hamd, hamd bayrog'i. Hamd, maqtov bayrog'i. 5 bob. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etgan sana, oy va kunlarini to'liq ayting. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 632 yil milodiy 632 yil hijriy 11 yil 12-chi o'sha Robiyul avval oyi dushanba kuni choshgoh paytida vafot etdi. 5 bob. Oxirgi savol. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan so'ng vafotlaridan so'ng birinchi bo'lib qaysi o'lka sulh bilan, ya'ni urush bo'lmay, sulh ila fath qilingan? Endi misol keltiradi. Payg'ambarimizdan keyin birinchi bo'lib qaysi o'lka sulh bilan fath etilgan? Qaysi o'lka? Qaysi diyor? Asrdan keyin nima keladi? Shom. Shom o'lkasi 0 bo'lib qoldi. Attang. Rahmat. Endi B guruhi ishtirokchilarini davraga taklif etamiz. Mashhur Alfiyatus Sira kitobi muallifi kim? Sirat bo'yicha 1000 bayt qasida kitobi muallifi kim? Alfiyatus Sira. Alfiyatus Sira muallifi Hafiz, Hafiz Hafiz ibn Hafiz Iroqi, Hafiz Iroq. Xo'p, 0. Bu kishi Abu Hamid G'azzoliy hazratlarining Ihyo va Biddin kitoblarining ichidagi butun hadislarni tahrij qilib berganlar. Nihoyatda mashhur odam. Xo'p. Fil voqiyasida Alloh taolo bosqinchilar ustiga abobil, ya'ni gala-gala qushlarni yuboradi. O'sha qushlar aynan qaysi qushlarga o'xshab ketardi? Qaldirg'ochga o'xshab ketmaydi deb kelingan. Qaldirg'ochga o'xshab ketadimi, ketmaydimi? O'sha ba'zi bir tuyunlarda keltiriladi. Qaldirg'ochga o'xshab ketmaydi deb keltirilgan. Qaldirg'ochga o'xshab ketmaydi. Aynan o'sha multfilmlardagi xatoda. Ana katta-katta burgutlar, qarg'alar misolida ko'rsatib qo'yishadi. O'sha xato. Chunki ochiq-oydin bu haqda sahih hadislar bor. Aynan qaldirg'och simon va chug'urchuq simon qushlar edilar degan ma'noda. Noyli. Xo'p, kayfiyat tushirmang. Ramazon ro'zasi qachon farz bo'lgan? Ramazon ro'zasi Shavvol oyida, 2-chi hijriy Shavvol oyida. Shavvol oyi qaysi oy? Ramazondan oldinmi keyinmi? Yo'q, Shavvol oyida bo'lgan. Shavvol oyida. To'rba. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qachon tug'ilganlar? Sanalarni batafsil ayting. Yili, oyi qachon? Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan yillari 50 hijratdan avvalgi 53-chi yil. Xo'p, Robiyul avval oyini 8, 9, 10-chi yoki 12-chi kunlari dan biri. Milodiy 500 milodiy bo'lsa 571-yil, 19-23 aprellar oralarida. Oralarida shulardan biri. Aha. Bomdod vaqtida Abu Tolibning uylarida Hoshim urug'ida tavallud topganlar. O'sha tavallud, ya'ni Abu Tolib amakalarining uylarida tug'ildi. Aha. Qaysi faslga to'g'ri keladi bu? Bahor fasliga to'g'ri. Bahor fasliga to'g'ri. 5 bob. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning onalariga payg'ambarimizdan tilak keltirayotganlarida kim doyalik qiladi? Onalariga doyalik qilgan ayol? Ayol. Maryam onamiz. Rasululloh tozlariga shifo onamiz. Shifo. Radiyallohu anhu. Kim bo'ladilar? Bu kishi? Qaysi sahobani, mashhur sahobani onalari edi? Abdurrohmon ibn Auf. Auf radiyallohu anhu. 5 bob. Nima uchun Maryam onamiz tashrif buyurdilar? Degan hur qizlar kelishdi, Osiyo onalarimiz kelishdi degan gaplar bor.
asli yo'l gaplarini. Asli yo'l gaplar to'g'ri. Imom Suyuti, Qastaloni kabi katta-katta muhaqqiq zotlar buni aytib berishgan. Sahih ma'lumotga ko'ra, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning 25 ta o'g'il amakivachchalari bo'lgan ekan. Savol, ulardan nechtasi musulmon bo'ladi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda 10 ta qiz amakivachchalari bo'lgan, 25 ta o'g'il amakivachchalari bo'lgan. Shulardan Abu Tolibning to'g'ri o'g'illari Tolib va Abu Lahabning ikkinchi o'g'illari iymon keltirmagan, qolgan barchalari iymon keltirishgan. To'ppa to'g'ri. O'sha Abu Lahabning ikkinchi o'g'li ota nima edi? Utba. Utayba bo'ladi. 5 bob. Makka davri 3 bosqichga bo'linadi. Ayting-chi, 3-chi bosqichning nomi nima va u qaysi yillar o'z ichiga oladi? Makka davri 3 bosqichga bo'linadi. 3-chi davr 3 yil 4 oy bo'ladi. Ya'ni Islom da'vatini Makkadan tashqariga yoyilish bosqichi hisoblanadi. Hijratgacha davom etadi bu. Ya'ni 3-chi davr 3 yil 4 oy bo'ladigan bo'lsa, o'sha Hijriy nubuvatning 14-chi yili Robiul avval oyigacha davom etadi. Shunday. 5 bob. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madinaga qachon hijrat qildilar? Hijratning 1-chi yili. Ya'ni nubuvatning 14-chi yili Muharram safardan keyin Robiul avval oyida hijrat qiladilar. 1-18-chi Robiul avvalda hijrat qiladilar va boroq Qubo masjidiga, asos solarlar. Robiul avvalning 8-12 kunlariga to'g'ri keladi. Qubo masjidi qurilishi. 4 kun. Aha. Makkadan Madinaga borishlarida yo'l qaysi kunlar? Borish hisoblari. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir chiqqan hisoblari bo'lsa, safar oyining 27-chi kuni chiqadilar, Sabrg'orda joylashadilar 3 kun. Keyin Robiul avvalning 1-chi kunidan to 8-chi kunigacha to'ppa-to'g'ri hijrat 5 bob. Endi 6 ham qo'yardi-ku, lekin 5 bobgachada. To'g'ri, 5 bob. Xo'p, g'azotning ta'rifini aytib beringchi. G'azot bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qatnashmagan, qatnashgan nimalari urush bo'lsin, bo'lmasin, farqi yo'q. G'azotlar 28 ta, 9 tasida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qatnashgan. 9 tasida jang bo'lgan shulardan. Ya'ni Rasululloh ham o'sha jangda, ya'ni Rasululloh ham qatnashgan narsa g'azot bo'ladi. Shu 28 ta bo'lgan, 9 tasida jang bo'lgan. Madinada kimni qoldirib ketadilar o'rinlarga? O'rinlarga o'rin bosa qoldiradilar. Asosiy bosh sahobalarni qoldiradilar. Katta sahoba, katta sahobalarni. Birini qoldiradilar. Nima maqsadda boradilar? Ya'ni g'azotdan maqsad bir o'sha qaysi islomga rahna solayotgan narsalarni yo'q qilish, bartaraf qilish uchun bo'ladi. Bu faqat jang uchun emas, a? Jang uchun emas. Ba'zilar faqat jang uchun borganlar g'azotga faqat borishadi. Faqat jang uchun emas, ya'ni masalan umraga borganlar ham g'azot deyiladi. G'azot deyiladi. Ha, umraga borganlarni ham qo'shib hisoblaganimizda shunda 28 ta. Chunki harbiy qo'shin bilan boradi. Harbiy qo'shin bilan boradi. Chunki lekin urush bo'lmasa ham hamma qilishi mumkin edi. O'shancha harbiy qo'shin bilan boradilar. Lekin umra bo'ladimi o'sha yerda? Yo'q, umra bo'lmaydi, kelasi yil. Ana. Rahmat. 5 bob, oxirgi savol. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning havoriylari deya nisbat berilgan sahoba Zubayr ibn Avvom. 5 bob. Rahmat. U kishi ashariy mubashshiradan kiritiladimi yo'q? Hisoblanadi. Ishtiroqchilar. O'tiring, rahmat. Endi oxirgi ishtirokchimiz G guruhi talabasi. 10 ta savol. Birinchi. Mana mahadimiz uchun siyrat fanidan darslik kitobi tuzildi. Bu kitobga Al-Muxtor fi siratin nabiyil muxtor deb nom qo'yildi. O'sha birinchi muxtor bilan ikkinchi muxtorni farqini aytib bering. Oldin tarjima qiling va farqini aytib bering. Masalan, hadis kitobi bor, nechidan beri o'tamiz. Al-Manhalul Hadis fi sharhil hadis. Lekin ikkala hadis boshqa-boshqa ma'nolarda. Bu ham xuddi shunday, qani? Tanlangan payg'ambar sirati to'g'risida saralangan kitob. Tanlangan, saralangan. To'g'ri. 5 bob. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning jami nabiralari nechta bo'lgan? 8 ta. Ular Ali, aytib berasiz. Ali, Umama, Abdulloh, Hasan, Husayn, Ummu Kulsum, Muhassin, Zaynab. Subhanalloh. 5. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amakilaridan nechtasi islom kelgan davrda yashagan?
Demek ki, törttesi hakkında malumat var. İşte İslam davranışı yaşayanları bunlar Ebu Talib, Ebu Lahab, Hamza ve Abbas kılıkları. İki tasi Müslüman bulundu, iki defa Müslüman buluşmak. Malum ki, Mekke davrı üç basıçlı bulundu. Aytin ki, ikinci basıçlının namı neme ve o kaysi yıllarınızı çıkardı? Mekke davrının ikinci basıçı bu 6 ilçeye devam etedi. Bu aşkarı davet dinlendi. Neçi yıl devam etedi? 6 yıl. Bu kamra mı, köpra mı? 6 yıldan köpra. Köpra. Bu 4. yılda başlanıp, onun için şavun geçirdi. Topbatar, 5 bal. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e malı dünya, rehberlik, ve padişahlıktan teklif kılgen Kureyş zadeganı kim idi? Utbay ibn Rabia idi. Utbay ibn Rabia, 5 bal. Medine devre 3 basışı bölündü. Aytin ki, 3. basışının namı neme ve o kaysi illerimiz çıkardı. 3. basış bu işte Mekke Fethi'den başlanıp 8. yıl 12. Ramazan'dan 11. yıl 12. Rabiul Avval geçe devam etti. Bu basış 2,5 yıl devam etken olsa bu basışta namlanışı demek türlü ilçelerini kabul kılış, top olup İslam'a kırış ve ummaya hac kılışı namlanışı. 5 kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamber bölgen senelerini ayeti birinci. Miladi yılda 610. yıl Ağustos ayında hicriydi, kameriydi bu ise hicretten 13 yıl oldun, Ramazan ayında. 5 kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den cami neşte mucize sadır bölgen. Bu mucizelerin en asasisi, en kattesi Kur'an-ı Kerim olup, Allah'ın kelamı olup, ondan taşkar yana minge, yakın minge de aşık mucizelerin ulamalı seneşi. Yakın mı, aşık mı? Minge yakın. Oh, minden kem bulmagenlige barca ulamalar ittifak buluşken. Demek minden kub. Minden kub edildi. Şimdi kem bulmagenlige bulmagen, yakın gibi. Okşap koptu. Xo'p. Qani yana bir tekshiruvchi savol beramiz. Imom Navoiy hazratlari nechta deb sanaganlar? Darsni o'tgan edik. Imom Navoiy hazratlari buncha deganlar, Ibn Hajar Asqaloniy buncha deganlar Fathul Boriyda deb o'tgan edik. Imom Navoiy hazratlari 1200 ta deganlar. Ibn Hajar Asqaloniy 3000 tagacha rivoyatlar bor deganlar. Xo'p, bo'lmadi. 3 ball, 4 ballga chiqmadilar. Demak, Isro va Miroj hodisasi qachon ro'y bergan? Isro va Miroj hodisasi, demak, hijratdan 1 yil oldin, Rabiul Avval oyida. 5 ball. Oxirgi savol. Ma'lumki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dushanba kuni vafot etganlar. Savol. Qaysi kuni dafn qilinadilar? Demak, ertesi gün seyşembeden çarşembeye uter keçesi 12'den 13'den 14'den gelir. Rabiul Avval uter keçesi defa kalın. Tabi doğru. Bu savol atayla verildi. Bazılar 3 günden keyin defen yetirilgenler degen gaplarını yapıp yürüşedi. Hatta soruşadı ham. Yok. Bar yok'u bir günden köprak. Bir yarım gün otup defen kılınadılar. Buni sabablari hammasi darslarda o'tilgan, kitoblarda ochiq-oydin bayon qilib berilgan. Rahmat. Demak, bu ham 5 bob bo'ldi. Demak, oxirgi shart 4-chi shart. Bu yuqorida aytganimizdek badiiy qism deb nomlandi. Xo'p, bu talabalarga ixtiyorlarini o'zlariga berdik. Xohlagan mavzuda kim xohlasa sahna ko'rinishi qilsa, kim xohlasa nashid aytib bersa, kim xohlasa video lavha tayyorlab kelsin, kim xohlasa monolog aytib bersin deganidek, mana xudo xohlasa, demak, to'rttala guruh turfa xil uslub bilan inshaalloh bizga bu badiiy shartni ado qilib berishadi. Navbat A guruhimiz ishtirokchilariga, ular bizga sahna ko'rinishi qilib beradilar. Marhamat. Nimalar bilan bandsiz? Dada, nimasini aytasiz? Institutimizda bugun siyrat fanida bitta savol bo'ldi. Shuni javobini topa olmay o'tiribman. Yaxshi. Bir eshitib ko'rasizmi? Savol ekan. Xo'p.
Ustoz juda bir ajoyib savol beribdilar. Shu bilan birga bu savol javobi ham juda qiyin. Qaysi sahoba ikromni aytish mumkin? Barcha sahoba ikromlar Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni birdek yaxshi ko'rdilar. Doim yonlarida bo'lgani uchun Abu Bakr radhiyallohu anhu ko'proq yaxshi ko'rganlar degan xayol kelishi mumkin. Va sizning xayolingizga u kishi sayyid bo'lganlar, shuning uchun Rasulullohdan oldinda doim yurib ko'proq muhabbat qilganlar deyishingiz mumkin. Lekin oddiy qul bo'lgan Bilal ibn Rabah Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning muazzinlari qay darajada yaxshi ko'rdilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning birgina vafotlaridan keyin Rasululloh bilan birga yashagan joylarda tura olmadilar, toqat qila olmadilar. Azonni aytolmay qoldilar. Shuning uchun bu savolning javobi ham keng. Barcha sahoba ikromlar Rasulullohni o'zlaridan kelib chiqib juda yaxshi ko'rganlar. Aytiladi-ku, bir kishi Rasululloh bilan gaplashadigan bo'lsa, suhbatlashadigan bo'lsa, o'ylab qolardi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam hammadan ko'ra meni ko'proq yaxshi ko'rardilar. Hammadan ko'ra ko'proq meni suyardilar deb o'ylardilar. Shuningdek, sahoba ikromlarning barchalari kimlardir farzand ahli ayolini Rasululloh uchun qurbon qilishga tayyor, kimdir jonidan ketishga tayyor, kim nimani qattiq yaxshi ko'rsa, o'sha yaxshi ko'rgan narsasi va Rasululloh qo'yilsa o'rtaga, so'zsiz Rasulullohni tanlaganlar. Shuning uchun bu savolni javobi ham juda ham murakkabki, barcha sahoba ikromlar Rasulullohni chin qalbdan sevganlar, yaxshi ko'rganlar. Aytgancha, dada, mashinani balonini almashtirish kerak deb yurgandingiz, unga pul yig'yapdingiz, shu ishingiz nima bo'ldi? Kechadan beri so'rayman deyman kecha. Shunaqa. Endi hozir farzand ahli ayolini bir kamolotga yetkazib, ularni tarbiyalab, ularni rizq bilan ta'minlashim, ayniqsa menga o'xshagan bir shafyor bo'lsa juda bir qiyin ekan. İkita balon alışım gerekli geldim sizge. Şunu pulunu yığıp ameller endi bir ikita balonu yeterli pul buludu. Şahar çiftliğe bağırdım. Bunu mücazımla alıp bağırdım. Şu erzimegen biz son pul yetmeye geldi de. Şu bilen ikita balonu pul buldu. Endi cönep kilemendim, kuzgalemendim dursam bir ayol, on eski tara ayol yugurup geldi de aynamı takıldı. Onun için salamı geldi kaldım. Bir, bir ayol kimler ham ahvolda aytdiki, birodar, aka, uch dona bolam bor. Yosh-yosh bolalarim bor, norasida. Erim vafot qildi. Bularni boqishda hamma ishlar meni bo'yimda qoldi. O'qitishim kerak, kiyintirishim kerak, hammasini o'zim qilishim kerak. Shunda haliga ayolga pul bergim kelyapti, lekin ikki dona balonga pulim bor. Pulni berib olsam, olarmayman, yana bundan cho'ziladi. Bu moshinani balonni almashtirmasa ham bo'lmasa kerak. Yurib turish uchun, to'rimiz ushlash uchun ham kerak ekanda. Keyin haliga ayol bir gap aytganda, vujudimdan sovuq ter chiqib ketdi. Aytdiki, ey birodar, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytganlar, mu'minlar bir-biriga aytadilar. Men ham bir singlingizman, islomdagi bir singlingizman. Bir qiyinchilik bilan sizni oldingizga kelib turibman va o'rtada Rasulullohning hadislarini qo'yib turibman. O'rtada Rasululloh turibdi. Shu kishini haqqi hurmatidan menga pul bermaydigan bo'lsangiz, pul bermaydigan bo'lsangiz, mani farzandlarim och qoladi, o'zim yomon yo'lga kirib ketishim mumkin deganda, vujudimdan sovuq ter chiqib ketdi. O'sha balonga deb yetgan pulimni hammasini haliga ayolning qo'liga tutqizdim va haqqimga duo qilishligini so'rab yo'lidan ketdim. Qarayinchi, kimdir? Yeah.
alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Adashgan misilar, hayron qoldim ko'rib. Yusuf. Safiyor sizmi? Men, Yusuf Safiyor. Safiyor sizmi? Assalomu alaykum usta. Assalomu alaykum. Salom bo'lsiz. Yaxshi bo'lsiz. Kechmasiz. Yusuf usta sizmi? Ha, shunaqa. Xat jo'natibsizlar bu. Adashgan. Sizlar nima bo'lgan? To'g'ri. Bu bir musulmon ayolga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hurmatlaridan bor pulingizni berib olgan Yusufsizmisiz? Mashalloh. Qayerdan bildingiz buni? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bir necha kunlardan beri tushimda ko'raman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, ey Akram, bir birodaring Yusuf balon uchun pul yig'ib yurardi bir necha oylardan beri. Bir musulmon senga kelib, undan seni o'rtaga qo'yib, pul so'raganda balon uchun yig'ib yurgan barcha pulini meni hurmatim sababdan Alloh taolo uchun berib yubordi. Ey Akram, sen ham bu Yusuf birodaringni hojatini chiqargin deb buyurdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rdingizmi tushingizda? Mashalloh, mashalloh, qanday ne'mat. Alloh taolo bizga ham nasib qilsin buni. Shunga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni buyruqlarini bajarishdi. Qanday bo'lar ekan? Menda pul ham yo'q edi hozir. Yo'q, biz bu bizdan inshaalloh. Mashalloh. Yuqoridagi hayotiy bo'lgan, Yusufning hayotida bo'lgan qissani menga havola qildik. Bu bilan nima demoqchimiz? Kim Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga chin muhabbat qo'ysa, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ham u ummatini, u do'stini chin qalbdan yaxshi ko'radi. Kimni Rasululloh yaxshi ko'rsa, uni barcha ummatlar yaxshi ko'radi. Rasululloh va barcha ummatlar yaxshi ko'rgan kishini Alloh subhanahu va taolo ham yaxshi ko'radi. Alloh subhanahu va taoloning muhabbatiga erishishimizga sababchi bo'lgan zot Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga qalbida ozgina muhabbat paydo bo'lgan kishilar bo'lsa, yo o'sha eski muhabbat yana yangilangan bo'lsa, kimning qalbida yaxshilik bo'lsa, biz bilan birga qo'shilishi Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga salovat aytsin. Sallallohu alayka ya Rasululloh, sallallohu alayka ya habiballoh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Birinchi guruh ishtirokchilariga o'zimizning alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'zimizga yosh keltirdilar. Rahmat. Tarbiyaviy bir sahna ko'rinishi qilib berdilar. Navbat ikkinchi guruh, ya'ni B guruh ishtirokchilariga, ular bizga nashid, anashid aytib beradilar. Marhamat. جئت شرفت المدينة
Ya Rasulallah, Ya Nabi Allah, Ya Habib Allah, Ya Shafi'i Allah, Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu alayhi wa sallam, Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu alayhi wa sallam. وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله وعم لوانها كل العباد وعم لوانها كل العباد وعم لوانها كل العباد حبيب الله يا خير البرى يا قمر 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 سيدنا النبي قمر Hozir shuni e'tiboringizga havola etamiz. Ya Rasulullah, bugün o'qituvchimiz sizning qiyofangizni chizib berishingizni so'radi. Qanday qilib men sizning muborak yuzingizni chiza olaman, ya Rasulullah? Ko'zlarimni yumdim-u, siratingiz,
sizning hayot yo'lingizni o'qib o'tirgan onamning ko'zlaridagi yoshni ko'rdim. Otamning tunlari tahajjud o'qib, duo qilib o'tirganlarini ko'rdim. Hozirgina ko'chadan haqoratlanib kelgan bo'lsa ham, opamning yuzidagi tabassumni ko'rdim. Men aybdor bo'lsam ham, mendan kechirim so'rayotgan musulmon do'stimni ko'rdim. Men mana shularning hammasini chizib bergim keldi ya Rasululloh. Bu yerdagilar hamma narsani tomosha qilishni, ko'rishni xohlashadi. Men esa ko'zlarimni yumdim. Yumdim-u sizning men tomon kelayotganingizni ko'rdim ya Rasululloh. Sizni biz tomon kelayotganingizni ko'rdim. Eng go'zal tabassum. Qanday qilib men bu go'zal tabassumni chizib bera olaman? O'qituvchimga bularning barini tushuntirib bergim keldi. Lekin u gapirishimga ruxsat bermadi. Lekin men uni ayblay olmayman. Ehtimol u hech qachon ko'rmagan kishini yaxshi ko'rishini, sevishini bilmas. Lekin men sizni ko'rmagan bo'lsam ham yaxshi ko'raman ya Rasululloh. Men rassom emasman. Lekin yozishni yaxshi ko'raman. Men sizga maktub yozishni yaxshi ko'raman ya Rasululloh. Ani endi bizning oldimizga bir necha soatga bo'lsa ham kelib ketsangiz. Bir necha soniyaga, bir necha lahzaga bo'lsa ham kelib ketganingizda edi. Balkim shunda o'qituvchim buni tushungan bo'lardi. Zamonaviy uslubda, video rolik uslubida, video lavha uslubida bayon qilib berdilar. Hammalardan Alloh taolo rozi bo'lsin. Endi navbat oxirgi shartning oxirgi ishtirokchilariga, demak D guruhi talabalari bizga monolog o'qib beradilar. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Sahobalarning Rasulullohga muhabbatlari. Sahobai ikromlarning Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatlari barchaga go'zaldan bo'ladi. Anas ibn Malik roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam sizlardan birortangiz men unga ota-onasidan, bolasidan va odamlarning hammasidan mahbubroq bo'lmaguncha mu'min bo'la olmaydi dedi. Bu hadis sharifning amali bo'laroq sahobalar hali insoniyat tarixi ko'rmagan muhabbat namunasini dunyoga taqdim etdilar. Sahobalarning Rasulullohga bo'lgan chin muhabbatlari va fidoyiliklarining nodir namunalari bilan tanishib chiqsak. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Nabiyimiz alayhissalom bilan birga Madinaga hijrat qilayotib, Sabr g'ori og'ziga kelganlarida Allohga qasamki, siz kirmay tursangiz, oldin men bir kirib chiqaman. Agar bu yerda biror ziyon qiladigan narsa bo'lsa, sizdan oldin menga yetsin, deb ichkariga kirib, supurib tozaladi. Bir teshikni ko'rib qolgan edi, izoradan bir parcha yirtib, uni berkitdi. Yana ikki teshik bor edi, ularni oyoqlari bilan to'sdi. Shundan keyin Rasulullohga kiravering dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kirdiler ve başlarını Ebu Bekir'nin kucağına koyup uxlab kaldılar. Teşikten ne kadar çakıp Ebu Bekir'nin ayağını çaktı. O ise Rasulullah'ın uyanıp gidişlerden korkup kımırlamayı duruyordu. Göz yaşları Rasulullah'ın yanaklarına akıp düştü. Şunda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizge ne buldu ey Ebu Bekir dediler. O, otam, onam sizga fido bo'lsin, meni nimadir chaqib oldi, dedi. Rasululloh o'sha joyga tuflab qo'ygan edilar, oxirida yo'qoldi. Badr jangi.
300 kişilik Müslüman askeri özlerinden bir nece beraber köp müşrikler koşuna karşısında durdu. Resulullah Müslümanlarının saflarını tekisler ekenler acil bir vakıya yüz verdi. Savad ibn Gaziye'nin gövdesi saftan çıkıp duruyen iken. Onun karnına kaman oku bilen tuttu, tekisler ey Savad dediler. Şunda Savad, ya Resulullah, beni ağırttığınız kasas isteymen dedi. O zat karınlarını açıp, meyve kasasını al degenleri de, Savad o zatını kucaklayıp karınlarını öptü. Neyi bunda yıkıldın ey Savad dediler. Savad dedi, ya Resulullah, görüp durgenimizdik cehni altına dökmez. Şu bahis, sizi bilen bölgen ahirge halatın bedeninizge bedenin tekişi buluşunu istedim dedi. Resulullah onge yakşı ektirip dua kıldılar. Savad oruçge hazırlanırken ölüm bilen robara gelip nimeden acilip kalışı mümkün ekenliğini oylayıp doğrudan doğru Resulullah ekranını hatırlayan dedi. Allah girsiddi dediler. Uhud günü hemen Nebi Aleyhisselam'la uzaklaşıp gitken idi. Birinci bölüm yanlara gelmeye yetip geldim. Nebi Aleyhisselam'ın yüzleri de cerahatlanıp, dugulgalarının iki de halkası yüzlerinin içi yıkıp oluyordu kendi. Ben bunların sıkıra olmakçı oluyordu dedim. Ebu Ubeyde ibn Cerrah, Allah hakkı ey Ebu Bekir, şu işini menge koyup vereyim dedi. Son halkanın dişleri arasına alıp, Resulullah'a azar vermesinlik için kımırlatıp kımırlatıp sıkıra oldu. Bırak özünün aldı dişi düşüp gitti. Keyin men ikkinchi halqani sug'urib olmoqchi bo'lsam, u yana Alloh haqqi ey Abu Bakr, shu ishni menga qo'yib bering dedi. Sen buni yana tishlari bilan tortib sug'urib oldi. Shunda ikkinchi tish ham tushib ketdi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birodaringizga qaranglar, u o'ziga jannatni vojib qildi dedi. Abu Said al-Khudriyning otasi Malik ibn Sinon Rasulullohning yuzlaridagi qonni so'rib tozalab qo'ydi. Rasululloh unga qonni tupurib tashlang degan edilar, u yo'q, hargiz tupurib tashlamayman dedi. So'ng jangga kirishib ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kim jannat ahlidan bo'lgan odamni ko'rishni istasa, shunga qarasin dedilar. Makkaliklar qo'lida asir bo'lib turgan Zayd ibn Dasina roziyallohu anhuni Makka ahli o'ldirish uchun haramdan tashqariga chiqarayotganlarida Abu Sufyon hali musulmon bo'lmagandi. U Zayd roziyallohu anhuga dedi: "Ey Zayd, agar Muhammad hozir sening o'rningda asir bo'lsa-yu, biz uning bo'yniga qilich ursak, sen esa oilang bag'rida bo'lishni istaysanmi?" dedi. Zayd roziyallohu anhu: Allohga qasamki, Muhammad alayhissalomga hozirgi turgan joyida bir tikon kirib aziyat berishini, men esa oilam bag'rida bo'lishimni aslo istamayman dedi. Shunda Abu Sufyon: "Men Muhammadning sahobalari uni yaxshi ko'rganidek, boshqa hech birovni yaxshi ko'rganini ko'rmadim" dedi. Ali roziyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatingiz qanday deb so'ralganida: Allohga qasamki, u zot bizga mollarimizdan, bola-chaqalarimizdan, ota-onalarimizdan hamda tashna odamning muzdek suvga bo'lgan muhabbatidan ham sevimliroqdir deb javob bergan. Bu haqiqatda beqiyos muhabbat edi. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan qiyomat qachon bo'ladi deb so'radi. U zot alayhissalom unga u kunga nima tayyorlading dedilar. U kishi hech narsa, ammo Alloh va Rasuliga bo'lgan muhabbatim bor dedi. Shunda u zot sen o'zing yaxshi ko'rganing bilan birga bo'lasan dedilar. Rasululloh olamdan o'tganlaridan keyin ulug' sahobiy Anas ibn Malik necha kun o'tgan bo'lsin, ularda albatta Habibim sallallohu alayhi va sallamni tushimda ko'rganman dedilarda yig'lab yubordilar. Ansoriylardan bir kishi payg'ambarimiz alayhissalomning huzurlariga xafa qildi keldi.
Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga: "Ey falonchi, senga nima bo'ldi? Xafa ko'rinasan?" dedilar. U odam: "Ey Allohning rasuli, bir narsani o'ylab xafa bo'ldim" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "U nima edi?" deb so'radilar. U kishi: "Biz ertayu kech yuzingizga nazar solamiz. Siz bilan birga o'tiramiz. Ertaga jannatda payg'ambarlar huzuriga ravona bo'lsangiz, sizga yetisha olmay qolamiz. Shundan xafaman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biror narsa demadilar. Bir ozdan so'ng Jabroil alayhissalom: "Kim Allohga va rasuliga itoat etsa, bas ana o'shalar Alloh ne'mat bergan nabiylar, siddiqlar, shahidlar va solihlar bilan birgadir" oyatini olib keldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u odamga xabar yuborib, unga bashorat berdilar. Allohim, o'zingning va rasulining sallallohu alayhi va sallamning muhabbatlari bilan qalblarimizni murabbur ayla. Bizlarga o'z zotining shafoatlari nasib qilgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barakallohu fikum, barakatuh ila. Sizlar ham mana tomoshabinlarda, ishtirokchilarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatlarimizni yana bir jo'shishiga, ziyoda bo'lishiga sababchi bo'ldinglar. Ko'zlarimizdan muhabbat yoshlari oqdi. Rahmat. Mana shunday tadbirlar bu Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam zamonlarida sahobalar, tobiinlar, tabi'a tobiinlar, xullas salofi solihlar davrida bo'lmagan. Balki ular davrida masalan sahobalar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'zlaridan ko'rib o'rganishgan. U zotning hayotlarini tirik guvohlari bo'lishgan. Va sahobalar o'zlaridan keyingi avlodga og'zaki tarzda payg'ambarimizning hayotlarini o'rgatishgan. Hatto Hazrat Ali radhiyallohu anhu ning nabiralari Zaynul Abidin rahmatullohi alayhi, Imom Husayn radhiyallohu anhu ning o'g'illari aytganlar: "Kunna nu'allamu maghazi ya Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam kama nu'allamu surata min al-Qur'an" degan ekanlar. Bizga ota bobolarimiz, sahobalar Qur'oni Karimdan bir surani qanday o'rgatsalar, payg'ambarimizning siyratlarini, hayotlarini ana shunday e'tibor berib, ahamiyat berib o'rgatar edilar, ta'lim berar edilar degan ekanlar. Ana tobiinlar keyingi avlod tobiat tabi tobiinlarga yetkazdilar og'zaki tarzda. Ana keyin tabi tobiinlar davrida bu kitobat bo'ldi. Endi ham og'zaki ham kitoblar uslubida payg'ambarimizni, demak, hayotlarini, siyratlarini keyingi avlodga yetkazish joriy qilindi. Kitob bu vosita bo'ldi. Payg'ambarimizning hayotlarini o'rgatishga bir vosita bo'ldi. Keyinchalik madrasalar qurildi, maktablar qurildi. Madrasalarda darslar uyushtirildi. Fan dasturlari kitoblar orqali ustozlar ta'lim berishni boshlashdi. Demak, bu madrasalar ham vosita bo'ldi. Keyinchalik tadbirlar, suhbatlar, yig'inlar uyushtirildi. Ularga mavlid deb nom berildi. Hozir ba'zi yoshlar mavlid desa salbiy bir so'zni eshitgandek g'alati bo'lishadi. Mavlid degan so'zni siyrat so'ziga o'zgartiraylik. Bu xuddi tasavvuf degan nomga o'xshaydi. Islom dinini ahkomlarini 3-chi qismi bo'lgan, 3dan 1 qismi bo'lgan axloq odob qismini keyinchalik ulamolarimiz tasavvuf deb nomlashdi. Ulamolarimiz tasavvuf deymizmi, ruhiy tarbiya deymizmi, axloq odob fani deymizmi, al-ahkamul vijdaniya deymizmi, ahamiyati yo'q. O'sha Qur'on va sunnatda kelgan odob axloqqa doir bo'lgan butun ma'lumotlarni o'rgatadigan fan deylik deyishadi. Agar sizga o'sha tasavvuf degan so'z yoqmasa deb
ustozlar o'sha yoshlarga tushuntirishadi. Xuddi shuningdek biz ham aytamiz. Mavlid degan so'z sizga yoqmasa, mavlid oyi degan so'z. Sirat oyi deylik. Ya'ni bu vosita bu. Mana shu savol-javoblar, suhbatlar, ana shunday tadbirlar, musobaqalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siratlarini, hayotlarini o'rgatishga bir vosita, bir uslub. Aynan hozirgi mana shunday texnikalar asrida yashayapmiz. Bu imkoniyatlardan foydalanib turib, ana shunday tarzda musobaqalar tashkil qilish bu zamonaviy uslub. Bu g'oya emas, bu maqsad emas, bu vosita, bu uslub. G'oya, maqsad payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siratlarini o'rganish, sunnatlarini o'rganish va u zotdan o'rnak olish, ta'limotlarini hayotimizga tatbiq qilish. Tamom, vassalom, boshqa gap yo'q. Demak, 4-chi shart bo'yicha birinchi chiqqan guruh sahna ko'rinishi qilib bergan A guruhiga qo'yilgan baholar. Subhanalloh, hammasi 10. 5 ta 10, 50 ball. 2-chi guruh nashida aytib bergan B guruhiga qo'yilgan baholar. 10, 10, 8, 10, 10. Rahmat. 3-chi guruh, G guruhi video lavha tayyorlab kelgan edilar, ularga qo'yilgan baholar. G guruhi video lavha. 8, 10, 8, 10, 10. Rahmat. Oxirgi guruh monolog o'qib berdilar. D guruhining olgan ballari. On, on, to'qqiz, on, on. Rahmat. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا بختم هذا القرآن أن تغفر لنا ولموتانا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين إبوك برغب بابوزة أسنداني مواليس فالداري بالعوزين نايز دجاق رسولين اسمنا أفلامز معفرات خلقين ودكال نامز معفرات خلقين إبوك برغب Xususan mana shu yerda Fotiha o'qilish turganlardan, diniy to'g'rimizdan, ma'hadimizdan o'tib ketganlardan, bizdan duo bo'lganlardan barchalarimizni mag'firat qilgan Pokka Parvardigor. Ularni haqqlarida qilayotgan duolarimiz o'zi ijob etilgan Pokka Parvardigor. Xatimlar qilingan ekan Pokka Parvardigor, bu xatimlarni avvalambor o'zimizga savob bo'lishi bir qatorida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ruhi poklariga bag'ishlaydi Pokka Parvardigor. Mana bu turishlarimiz hamma tadbirlarimizda asosiy o'sha sababisi bo'lgan bu zotni va Masihi sallamni bizga ikki dunyoda Pokka Parvardigor namuna qilgan. Bizni ikki dunyoda yaxshilarga qo'shgan Pokka Parvardigor. Sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Azizlar, barchaga tashakkur, xususan bu musobaqada alohida xizmat qilgan, operatorlik qilgan, bu ovoz kuchaytirgichlar bilan xizmat qilgan, ayniqsa musobaqamizni onlayn tarzda internetga uzatib turgan Muslim.uz sayti xodimlariga va Azon.uz sayti xodimlariga o'zimizning alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Baraka topinglar, xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanat. Alloh taolo barchamizni bu dunyoda ham oxiratda ham aziz qilsin. Va jannatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shafoatlari bilan u zotning libo-ul ham bayroqlari ostida jannatga ortlaridan kirib jannatda ham birga bo'lishimizni Alloh taolo barchalarimizga nasib etsin. Bir rahmatiga ya arhamar rahimin.